Onajon, yuring birga bir tushlik yoki bir kechki ovqatni birga yeymiz deb biron bir kafega yoki shu do'stlaringiz bilan doimiy boradigan bir kafe oshxonaga olib borib birga suhbat qurdingiz. Qachon onangizni yetalab turib bir magazinga olib kirib, bir do'kondan ustiga o'zi xohlagandek libos olib berdingiz. Hech bo'lmaganda kech payt yoniga kelib turib, onajonim, sizni sog'indim. Boringizga shukr. Bizga sog' salomat bo'lib yonimizda bo'lsangiz bo'ldi deb qachon shunaqa dedingiz? Kechalari bedor bo'lib bizni dunyoga keltirgan vaqtlarida ming bir azobni chekib dunyoga keltirgan onamizni bolam omonmisan? Yo bo'lmasam kech kirganda og'aynilarimiz bilan yurgan paytimizda onamiz bizdan xavotir olgan holatda telefon qilsa, onam qilyapti deydiganlarimiz ham bugun yo'qmas-ku oramizda azizlar. Onasizlik, otasizlik nimaligini otasini yo onasini yo'qotganlardan so'ranglar. Azizlar, har qancha hashamatli bo'lmasin xonadoningiz, onangizsiz huvillab, paysiz holga kelib qolishi aniq. Buni onasi yo'qlardan bir so'rab ko'ring. Azizlar,